Bir kursan bolum menem uydagilarda ayasini ham chiqardim. O'zim ham kelib, avvallari biz doktorga borsak, dedi hozir bizga kelibdi. Chiqaylik yuringlar deb ommaviy hammanglarni kursan bolib aytdi, omon bo'ling. Hozimisizlar? Ikkita meni ko'rdingiz. Ikkita ko'rinadigan yerim bor edi, ikkovga ko'rindim. Yaxshi. Xabarlar yo'q. Sizlarda minnatdormisiz, yozib berishdimi? Albatta. Yaxshi muomalada bo'lishdimi? Omon bo'ling. Rahmat sizga, rahmat. Qalbingiz uchun rahmat. Sizni xodimim sizga kerak. Kelganingizga va rahmat sizlarga ham xush kelibsizlar. Mana hali aytgan gaplar yana prezident aytyapti hali rozi bo'lib yashasin. Haqiqatan biz rozimiz sizlarda xizmatingizda 100% mana qantolgan darajada yaxshi xizmatlar bo'lyapti meditsinada. Aman bo'ling, sog' bo'ling. Rahmat. Sizlar sog' bo'lsalaring biz uchun kerak. Sizlar salomatlaring bizga kerak. Ha, rahmat. Sizlar salomatliklaring biz uchun kerak. Sizlar uchun xizmat qilamiz. Aman bo'ling. Ashinga ham o'zim ko'rdim. Yengil nima edi meniki? Hali ya og'ir bor. Ashinga ko'ringan sizlarga minnatdorchilik ham aytay degan maqsadda chiqdim. Rahmat. Sog' bo'ling.